Salom, jigarlar. Bilaman, hammanglar зажим tutishga qiynalasizlar, пресс ushlashga qiynalasizlar. Bugundan boshlab зажим ni qanaqa ushlashni sizlarga o'rgatib boraman. Layk, obunani bosib qo'yinglar, meni kuzatishda davom etinglar. Hamma настройка ni o'rgataman. Har kunni har xil videolar sizlar uchun bo'lgan, sizlar uchun foydali bo'lgan videolar chiqarishga harakat qilaman. Mana aka, jigarlar, hozir ikkita headshot tegyapti. Qaranglar, настройка ni to'g'irlash kerak. Birinchi 4x настройка sini to'g'irlash kerak. 4x настройка sini, giroskoplarni, hamma narsalarimni ertangi videoda ko'rsatib o'taman. Sizlar menga hozir obuna bo'lib, laykni bosib qo'yinglar, bo'ldi. Hozir o'zimga yaxshigina urg'im berib oldi. Ataka hozir jonni urib, qaranglar, tezlikda bitta chiqib, bitta otib olsanglar bo'ladida. Manaka. Agar mumkin, настройка mni ertaga videosini chiqaraman. Menga obuna bo'lib, meni kuzatinglar, jigarlar. Hammanglarga rahmat.